Hammaga salom. Obunachilarimga assalomu alaykum deb qolaman. Podpisatsiya bo'lmaganlarga podpisatsiya bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishingizni so'rayman. Keyingi videolarni o'tkazib yubormasligingiz uchun. Bizlar bugun sarmoyasiz 20 dollargacha bo'lgan pul ishlashni o'rganamiz. Buning uchun bizga programma kerak bo'ladi. Mana shu programma. Programma ichiga kiramiz. Shunchaki bu programmaga kirib qo'ysangiz, keyin tepada mana asalarining anaqa rasmi chiqib tursa bo'ldi. Bu programma ishlayotgan bo'ladi. Shunchaki bosib qo'yasiz va qolgan ishingizni qilaverasiz telefoningizda. Internet yoqoq bo'lsa bo'ldi. Uncha ko'p megabayt olmaydi. Qo'rqmanglar. Sizlarga ro'yxatdan o'tganingizdan keyin 5 dollar bonus beradi. Men sizga ссылка qoldiraman video ostida. O'sha ссылка dan o'tasiz va programmani yuklab olasiz va ro'yxatdan o'tasiz. Shunchaki kirsangiz bo'ldi. Bu yerda реферальный programma ham bor. Har bir chaqirgan referalingiz uchun 5 dollardan beradi. Juda ham zo'r. Hamma kirsin va ko'rsin. Bekzod.